Shu kunlarda viloyat hokimi tomonidan uyushmagan yoshlar bilan o'tkazilayotgan uchrashuvlarda ularning muammo va takliflari o'rganilib, uning ijrosi esa 10 kun muddatda mutasaddilar tomonidan hal etilishi borasida vazifalar belgilab berilmoqda. Bu esa o'z navbatida yoshlarning muammolarini hal etishning eng samarali usuli hisoblanadi. Bu safargi viloyat hokimining yoshlar bilan uchrashuvi Nurobod tumanining eng chekka tim qishlog'ida bo'lib o'tdi. Bugun maqsadimiz ana shu tim yoshlarini fikrlariga quloq solish ve onların bildirgen muammoları, aytgan fikirlerini inobatga olib, o'shalarni bajarish. Ushbu qishloq tog'li va cho'l hududda joylashgan bo'lsa-da, qishloq tabiiy gaz ve elektr energiya bilan ta'minlangan. Mazkur qishloq aholisining asosiy muammosi bu ichimlik suvi bilan bog'liq hisoblanar ekan. Ularning so'zlariga ko'ra, bitta suv mashinasida olib kelinadigan suvning narxi o'rtacha 50-60 ming so'mni tashkil etar ekan. Ushbu suv ko'p bo'lsa ularga 15-20 kunga yetadi. O'tgan yilning noyabr oyida viloyat hokimining ushbu qishloqqa tashrifidan so'ng 3 kilometr suv ta'minoti tarmog'i tortilib, bitta artizan qudug'i va bitta transformator o'rnatildi. Natijada ijtimoiy soha obyektlari va 1500 xonadon toza ichimlik suv bilan ta'minlandi. Uchrashuv ushbu masalaning to'liq ijrosi ta'minlanganligi borasidagi muhokama bilan boshlandi. Viloyat rahbari mutasaddilardan berilgan ko'rsatmalarning ijrosi qanchalik bajarilgani bilan qiziqdi. Suv bo'ldimi? Keyingi protokolga yozinglar. Men o'tgan safar aytgandim, keyingi yilda ko'rib chiqamiz degandik. Mana bu yil 2021 yil 1-yarmligida tim qishloqda mana shu kelayotgan ko'cha 18 km asosiy yo'lgacha. Ana shu ko'cha to'liq asfalt qilib beriladi. Qishloq muammolari o'rganilgach, yoshlar bilan muloqot boshlandi. Uchrashuvga o'zining muammosiga yechim topishga umid qilgan mana bu ishtirokchining murojaatiga ko'ra, u qo'shni viloyatdan ot sotib olgan, ammo bu otning muammoli vaziyat keltirib chiqarishini u tasavvur ham qilmagan edi. 2019 yil dekabr oyida Sirdaryo viloyatidan şu ot olib kelganman da bazardan. Şu mesela ko'paytirish otdi. Oradan 2020 yil yoz oyida kelishyaptidagina Qashqadaryo viloyat ichki ishlaridan kelishyapti mahalla raisimiz ve uchastkavoyimiz. Şu kelyaptida şu olib kelgan otimning ikkitasida ishda qildirib, ichini ham o'g'irlik ekan deb olib ketib qolyapti. Olib ketishdi-da. Shundan biram bir chorakda bir ko'rinmadi. Telefon qilamiz, yo'q. Tergovga borib keldik, bir javob etib tomonga o'zgarish yo'q. Bu bo'yicha bizga murojaat qilmaganmi? Hozir o'rganib chiqaman. Ichki ishlardan norozi. Sen bilmaysanmi buni, jona 4-chi sektorda rahbar. Tushuntirib olish kerak otni narxini. Zarif 1 gektar yerga bog' tashkil etmoqchi va u yer ajratishni so'rab viloyat hokimiga murojaat etdi. Unga bunday maqsadlar uchun 1 gektardan ziyod yer maydoni zarurligi va shundagina ishning unumi bo'lib kelajakda mumaygina daromad olishi tushuntirib o'tildi. Kredit olib daraxt deb bog' qilmoqchi edim, shu bog' orqasidan o'zimni ish bilan ta'minlab, meva daraxt deb ish bilan ta'minlamoqchi edim o'zim oilam. Ha? Qiling. Shunga kredit masalasi. Ana Milliy bank. Nechi gektar bog' qilmoqchi? Boshlanishiga 1 gektardan boshlasak, 1 gektar bog' bo'lmaydi o'zi. Bog' o'zini qoplamaydi. Agar siz skvajin qozib bog' qiladigan bo'lsangiz, skvajin qozganingiz uchun 120 million davlat subsidiya beradi. Keyin bitta skvajin qozganingizdan keyin u skvajindagi kapinlar ichini bilan qilish kerak-da uni. Kapinlar ichinasi bo'lmaydi chunki bu yerda. Kapinlar ichidan kamida 30-50 gektar bitta skvajin kuchi yetadi. U 1 gektarga qolib, uni barazda qilib turin, borib, o'zi suv yo'q bu yerda, to'g'rimi yo'qmi? Yo'q, suv chiqmadi skvajinda. Ha? Skvajin xossa chiqadi. Skvajinda aytayapman-da. Skvajinni to'k ishlatasanmi? Ishlatamiz. To'k ishlatasan. Ana chaqiradim, ana yozasan Milliy bankka, Norqo'ziyevga qo'yinglar. Norqo'ziyev. Tuman bandiga ko'maklashuvchi markaz qani? Ko'chalarni ta'minlatib yozinglar. Bu sen subvensiya bo'yi, subsidiya bo'yicha yordam berasan, sen kreditini berasan. Akbar Norqo'ziyev yerlarini anaqasiga qilib yordam beradi. Borda yozdi. Gulxayo Egamberdiyeva bo'lajak tadbirkor va allaqachon oilaviy biznesni rivojlantirish uchun nima kerakligini aniq biladi. Unga yer uchastkasi zarur. U yerda Gulxayo kitob do'koni va kanselariya mollari sotishni maqsad qilgan. Tadbirkorligimning yo'nalishi daftar uchka, ya'ni maktablarga, bog'chalarga o'quv qurollari va adabiyotlar savdosi bilan shug'ullanaman. Har xil turdagi kitoblar, qo'llanmalar. Mening do'konim qishlog'imiz markazdan ozgina chetroqda. O'shaning uchun menga qishlog'imizda qurilayotgan yangi tipdagi do'konlar yonidan 150 kvadrat metr maydon
yer ajratib berishingizni, amaliy yordam ko'rsatishingizni so'rayman va bu yerga men nima qilmoqchiman? Bu yerda men yarmi kitob do'koni bo'ladi. Xohlasa ijaraga olishim mumkin, xohlasa sotib olishim mumkin. Yarmi o'quv qurollariga mo'ljallangan bo'ladi. Buning uchun menga bankdan 80 million so'm kredit ajratishingizni so'rayman. Adabiyot qo'llanmalar yetishmaydi. Shuning uchun o'sha yo'nalish bo'yicha faoliyatimni yanada kengaytirmoqchiman. Do'konim hozirda mavjud. Hamma soatlar to'langan. Aholiga qo'shimcha qulaylik yaratish maqsadida Agrobank bilan shartnoma asosida Uzcard va Humo plastik kartalar uchun yaqinda terminallar olib keldim. Do'konim o'zgina ichkaroqda bo'lgani uchun shu yerga amaliy yordam bersangiz, o'sha yerga chiqmoqchiman. Mana yer masalasi bo'yicha shu joyni borib ko'radi bugun. Auksionga qo'yadi. Minimal narxni, boshlang'ich narxini qo'yadi. Auksiondan baribir qishloqlar oladi. 80 million kreditni yechib berasan. Qarang, hisob kitobi bor. Yordam bersang, og'ayni ertaga kelajakda yaxshi tadbirkor bo'ladi. Izzatilla Otboqib yilqichilik bilan shug'ullanishni orzu qiladi. Shu maqsadda u 10 dona toy olmoqchi. Bu uchun esa Izzatillaga 60 million so'm mablag' zarur. Otchilikni ko'paytirmoqchiman. Kredit. Necha pul kredit olmoqchisan? 60 million. 60 million. Qalban. O'ziga 30 million, xotiniga 30 million. Bo'ladimi? Yo'q, xotinim yo'q, otam bor-da. Necha kirding? 23 kiryapman. 23 kirdingmi? Qamaydi, uylanarsan, otangga qilib beradi. Nechta ot olasan? 60 millionga toy olmoqchiman, 6 milliondan 10 ta toy olmoqchiman. 10 ta toyni olib, 10 ta deydi, qator qilib ikkovlang. Jilovni ot toyni olib tushib, rasmgacha mana ot oldik. Oting nima? Izzatullo. Izzatullo'ning otlari deb turib, toylari ertaga ot bo'ladi deb turib, rasmga tushib jo'natasiz. Mirzoning ham katta rejalari bor. U tavakkal qilib yuk mashinasini sotib olib ishlab chiqarish sexini ochishni maqsad qilgan. 600 million kredit olmoqchiman. Zaloging bormi? Zalogim bor. Nimaga olmoqchisan 600 million? Mashina. Ha? Mashina. Qanaqa mashina? Isuzu. Malades. Yuk mashina, yuk mashina. Yuk mashina. Milliy bank. Tadbirkorlik qilmoqchiman. 10 kundagi telegram yozdi. Joy masalasi bermadi. Joy masalasi, tadbirkorlik. Joy auksionda olasan. Qanaqa nimaga joyiga kerak? Endi bir sex ochmoqchiman-da, ishlab chiqarish. Investitsiya bo'yicha o'rin bo'lsa, yozib yerlarini birgalashib qonuniy hal qilib beradi. Qonuniy. Mirkamol Ishdavlatov biznesini 5 yo'nalishda rivojlantirishni rejalashtirmoqda. Mirkamol qishloqda dorixona, go'zallik saloni, poyabzal ta'mirlash ustaxonasi va oshxona, fotosuratxona ishga tushirmoqchi. Mazkur ishlar uchun u viloyat hokimidan 100 million so'm kredit so'rab murojaat qildi. 2 yil oldin imorat qurganmanda, tadbirkorlik qilmoqchi uchun 5 ta yo'nalish bo'yicha. O'zim farmatsevtikani bitirganman, avtokosmoqchiman. 4-5 yildan beri kompyuter ishlari bilan shug'ullanaman, fotostudiya, video studiya. Keyin go'zallik saloni ochmoqchiman, oshxona qishloqni o'rtasida-da. Shunga kredit olmoqchi, amaliy yordam ko'rsatib, naq bo'ldi. Qancha kredit? 100 million. Zalogingiz bormi? Bor. Zalogga imoratimni qo'ysam bo'ladimi deyman? Hozir gaplashamiz. Qaysi bank? Agrobank. Zalogimga deydi, uyimni qo'ysam bo'laman deyapti. Yo'q, joyimni, notar joy. Joyimni-da boyagi. Bitgan-a u joy? Bitgan-a. Bitgan bo'lsa kadastr qilasiz mumkin. Kadastrlar bor. Kadastri bo'lsa. Ikkinchi masala naq olmoqchi bo'lsa? Naq olmoqchi bo'lyapti. Ko'chirib berish bo'lsa men 5 ta yo'nalishim bor-ku. Hammasiga teng tahsil bitta joyga ko'chgani uchun tahsilolmaymanda. Naq pul bo'lsa hammasiga o'zim sen o'zing shug'ullanasan. Mirkamol shuningdek qishloqda yoshlar san'atni o'rganishlari uchun musiqa to'garagi ochishni ham taklif qildi. Ushbu g'oya viloyat hokimi tomonidan qo'llab-quvvatlandi. Maktabga musiqa inventarlari olib kelib berasanlar. Moliya pulini berasan. Shartnoma tuzadi, rubo, boshqa gruppa tuzasizlar. Shu maktabda bormi joy? Bor joy. Hamma musiqa asboblaridan olib beradi. Musiqa darsi bor. Keyin to'garak ochasiz. Uchrashuvda ish topish, moddiy yordam ko'rsatish, oilaviy maktabgacha ta'lim muassasasini ishga tushirish, internet tarmog'ini o'rnatish va ko'priklarni qurish bo'yicha ham murojaatlar bo'ldi. Ularning barchasi 10 kun ichida hal etilishi borasida mutasaddilarga zaruriy topshiriqlar berildi. Yoshlar bilan uchrashuvdan so'ng viloyat hokimi tim qishloq aholisi bilan ham uchrashdi. Ular o'zlarini qiynab kelayotgan muammolar haqida so'zlab berishdi. Issiqxona tashkil etish, chorvachilik hamda biznesni rivojlantirish va boshqa maqsadlar uchun kredit olish tartib-qoidalari
odamlarga tushuntirib berildi. Kredit olishga qiziqqanlar shu zahoti ro'yxatga olindi va ularning murojaatlari nazoratga olindi.